bel umurtqalari vertebra lumbalis bel umurtqalari ko'krak umurtqalari hamda dumg'azani orasida joylashadi va ular lotincha bel lumbalis so'zini bosh harfi ya'ni l harfi bilan belgilanadi bel umurtqalarining soni jami 5 ta bo'lib adabiyotlarda ularni l 1 dan l 5 gacha uchratishingiz mumkin bel umurtqalari qolgan umurtqalardan o'zini yirikligi bilan ajralib turadi hamda buning sababi shundaki tik turganligimiz hamda o'tirishimiz tufayli tana vaznining og'irligi aynan bel sohasiga tushadi va mana shu tufayli bel umurtqalarini tana qismi qolgan umurtqalarga nisbatan kattalashib ketgandir bel umurtqasi ham barcha umurtqalar kabi tana qismidan umurtqa ravog'idan hamda yettita umurtqa o'sig'idan iborat bel umurtqalarini tanasi loviyasimon shaklda hamda ularning ko'ndalang diametri old orqa diametriga nisbatan kattadir bel umurtqalarining tanasi 1 bel umurtqasidan 5 bel umurtqasi tomonga qarab kattalashib boradi bu yuqorida aytganimizdek pastki sohalarga og'irlik yuklamasini ko'proq tushishi bilan bog'liqdir bel umurtqasini navbatdagi qismi bu umurtqa ravog'idir umurtqa ravog'i ikkita umurtqa oyoqchalari pedunkuli arkus vertebra hamda ikkita plastinka lamina vertebra orqali hosil bo'ladi bel umurtqalaridagi umurtqa oyoqchalari ham qolgan umurtqalarga nisbatan kaltaroq va qalinroqdir bel umurtqalaridagi umurtqa oyoqchalari yuqori va pastki o'ymalarni insezura vertebrali superior et inferiorni hosil qiladi agarda ularni solishtiradigan bo'lsak pastki o'yma yuqori o'ymaga nisbatan chuqurroq bo'ladi umurtqa plastinkalari lamina laminavertebra ular ham qolgan umurtqalarga nisbatan kaltaroq va qalinroqdir ushbu plastinkalar umurtqa oyoqchalaridan medial hamda orqa yo'nalishda yo'naladi hamda bir biri bilan qo'shiladi umurtqa tanasi va umurtqa ravog'i orasida umurtqa teshigi faramon vertebralis hosil bo'ladi u noto'g'ri uchburchak shaklga ega bo'lib ko'krak umurtqalarini shu nomli teshigidan kattaroq lekin bo'yin umurtqalarini faramin vertebral kichikroqdir bel umurtqalarining o'tkir qirrali o'sig'i protsessus spinosus ushbu o'siq shakli bo'yicha to'g'ri to'rtburchakni eslatadi hamda qolgan umurtqalarga nisbatan bir muncha kalta bo'ladi va to'g'ri yo'naladi bel umurtqalarining ko'ndalang o'sig'i processus transversus bir muncha ingichka hamda oxirga borib torayib boradi Processus transversusni asosiy qismi rudiment bo'lgan qovurg'a o'sig'i processus kastalisdan hosil bo'ladi bel umurtqalarining ko'ndalang o'sig'ida qo'shimcha do'mboqcha protsessus atsessorus joylashgan ushbu o'siqqa ko'ndalang o'siqlar aro mushak musculus intertransversarius kelib birikadi bel umurtqasining yuqori bo'g'im o'sig'i prosessus articularis superior botiq shaklda bo'ladi hamda unga bel umurtqasining nisbatan qavariq bo'lgan pastki bo'g'im o'sig'i protsessus artikularius inferior kelib birikadi hamda ikkita umurtqaning ushbu o'siqlarini orasida faset boylami hosil bo'ladi protsessus artikulyaris superiorning orqa yuzasida kichik so'rg'ichsimon o'siqcha protsessus momilyaris mavjud hamda ushbu so'rg'ichsimon o'siqqa ko'ndalang o'siqlar aro mushak muskulus intertransversalis hamda ko'p tarmoqli mushak muskulus multifidus kelib birikadi bel umurtqalaridan birinchi to'rttasi l 1 dan l 4 gacha tipik ya'ni umumiy tuzilishga ega bel umurtqalari hisoblanadi beshinchi bel umurtqasi esa o'zgacharoq ya'ni atipik bel umurtqasi hisoblanadi atipik bo'lgan beshinchi bel umurtqasini ko'ndalang o'sig'i yuqoridagi to'rttasiga nisbatan kaltaroq hamda qalinroq bo'ladi va piramida shaklini eslatadi bundan tashqari 5 bel umurtqasini tanasi ham umurtqa oyoqchalari ham yuqoridagi to'rtta bel umurtqasiga nisbatan ancha qalindir agarda 5 bel umurtqasini tana qismiga e'tibor beradigan bo'lsak uning oldingi qismi orqa qismiga nisbatan balandroqdir buni umurtqa pog'onasining bel lardozi mavjudligi hamda yuklamani orqa yuzaga ko'proq tushishi bilan tushuntirish mumkin shunday qilib bel umurtqalariga bag'ishlangan darsimiz yakuniga yetdi agarda video sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa like tugmasini bosing videoni do'stlaringiz bilan ulashing hamda kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz a'zo bo'lish tugmasini bosib qo'ying ko'rishguncha xayr do'stlar